Java'dan asas. Tizlarni tez ötküzüytüme, asallarga aldırmay tushundirib mağmız. Birinchi savol, bu boyalarning qaysi salamdın, yani hello world degan qurni besib chiqirdi dedi. Üçüncüsü shunaqa. Birinchisi qanda ama sistemdagi as kichik bo'lib qopti. Ikkinchisi ama yerim semikalim yeri yo'q, asım chekit. Üçüncüsü ma'mu yana kichik bo'lib qopti demakchi. To'g'risi, ma'u o'lchamlik print qilishninki. İkinci savol. Bularning qaysi o'zgarish miqdorini e'lon qilishni talab qilinmaydigan narsa? O'zgarish miqdori degan variable, e'lon qilish degan declare demakchi. Qaysini zarur emas. Bir Java'da o'zgarishlar qilganda qaysi zarur emas deydi. Toki Bununda style zarur emas. Çoxum type ni yazımız, name variable name ni yazımız, value qimmat vermez. Eğer qimmat beğensek, dastlab qurib qo'yib keyin qimmat veramiz. Bunun da style ni beğensek mi bo'ldi? Uchinchi savol. Tuanda yoshni e'lon qilish va uni 18 dan qilishning to'g'ri usuli qaysi deydi. Men degandek bu Java'ning o'rganishlarga mos keladigan sanaqa. To'g'ri usuli qaysi? Ma'u. Mening xato ketgan yerim, mening davomli semikalim yo'q. Biz yangi o'rganganda davomli o'tkazgan xatolik bir kodni yozib bo'laplam, oxirga oyoqlashtirish uchun semikalim, yani yerim asımchikni yozmaydi. Mening o'xshash. Vaqtda compiler yurgizmaydi kodni demakchi. Mening ichida yana bayam oldin qismi o'xshash, cho'qim bir type bo'lish kerak, variable type, variable name, variable value degan shu. Eğer o'nliq sanni, yani kesir sanni demakchi. İşletmoqchi bo'lsangiz, qaysi o'zgargich tipni yoki o'zgargich miqdori variable tipni ishlatasiz. Buning ichida aniqlam string bilan charni integer. Bu bek oson-ku, double ishlatamiz ku. String degan harflar bilan yoki harf deganim hamda. Harf tizimsi deb oldim. Yoki so'zlar harflardan tuzilgan. Men faqat harf char degan characterninki. Integer bu wrapper class. Buni ishlatishga to'g'ri kelsa bu butun son chiqadi. Kesir son chiqmaydi. Kesir son uchun qanday? Double'ni olamiz. 5-chi savol. Qimmatini bir harf bilan jakalaydi. Harf kalangizga nima keldi? Harf bilan qilish uchun char, shunaqa. Buni so'zlab o'tamdim. Ma'lum bir narsani, ya'ni bir variable'ni qurganda, erkin o'zgarish miqdorini Rossiya yolg'on, true or false ni nimani ishlatamiz? Bu bek oson bo'lib qoldi, ya. Boolean. Bu o'zgarishchan tiplarning qaysi ibtidoi emas edi? Ibtidoi degani primitive type emas. Odatda variable erkin o'zgarish miqdorlarining tipini biz ibtidoi tip va ibtidoi tip emas deymiz, o g'ayri ibtidoi tip. Primitive and non-primitive deb. Bularning ichida non-primitive qaysi? String, non-primitive bo'ldi. Int, char, boolean, 6 primitive type bor, ibtidoi tip. Buning ichida string primitive type emas. Hemen tushunishinglarga osanimiz uchun inglizcha qo'shib so'zlik bormi? Inglizchisini. Ismning o'zgaruvchi miqdorini e'lon qilishning to'g'ri usuli qaysi deydi? Bir ism qo'ysak, bir ism odamning ismiga, bir yoki bir narsaning ismi. Masalan, Uyg'ur ayt degandek. To'g'risi qava buning ichida. Birinchisi variable type string. Cho'ng harf bilan yozildi. Mashkis kichik harf bilan yozildi, shu mashkis xato. Ma'qanda keyniga asm chekit qo'yilmagan. Yarim asm chekit. Bu savollar oddiy bo'lgan bilan masalan men yozib ketishim mumkin ba'zida. Sal qarg'anliq.
Endi ta'sir chiqib boshlaydi. Bularning qaysi qabul qilib bo'lgan o'zgarish miqdorining ismi emas deydi. Ya'ni kichik harf bilan yazsak bo'lamdi, son bilan boshlasak bo'lamdi, alohida harf bilan boshlasak bo'lamdi degandek. Qaysi emas, qaysini qilsak bo'lmaydi. Son bilan boshlash bo'lmaydi. Variable yozgan chaqda ismini camel case qilib, ya'ni to'giga o'xshashak, logosiga o'xshash, mana camel case deydi. Manda yazsak bo'ldi yoki ost siziq underscore ile yazsak bo'ldi yoki alohida harf bilan yazsak bo'ldi, ammo son bilan boshlash bo'lmaydi. O'zgarish miqdorining boshlanish qiymatini tangshiganda, ya'ni boshlanish qiymati bir dastlab qiymatni boshlagan chaqda variablening nima deydi degandan bunlar inglizcha bir atalg'ida hamda buni initializing the variable deydi. Shu qiymatning boshlanish dastlabki bir qiymat berib boshlaganda we have to initialize the variable. Hamda tövendeki qurlarning natijasi nima deydi? Ko'ra oldingizmi? Int, ya'ni bir int vaken butun son 100. Ma'ni bosgan chaqda ma bu bek ko'p ezib ketadigan masalaning birisi. Men tushuntirib show me. Okay. Mana. Qarsang nimaga ezib ketadi desanglar? Odatda biz print Java'da bir narsani besib chiqargan chaqda agar shuningga string aralashib qolsa, bu keyindikini string deb qaraydi. Shunga ma'ni besib chiqqanda the double of your number is 100 deb keladi. Qo'shmaydi buni. Agar ma'ningdan hozir shu naql belgisi, ya'ni quotation, double quotation ma'ni ilib etib qolsak, yo'q faqat num plus num bo'lgan bo'lsa 200 deb chiqdi. Hamda ma'ni qaranglar. Man num plus num ma'ning oldi deb qolsa, uning keyinda the double of your number is kep qolsa 200 the double of number deb chiqdi. Chunki dastlabkini yanlam int kelgandikan num plus num bo'lib kelgandikan buni butun son deb oladi sistema. Ondan keyin keslam qanda nima bo'lib ketadi? Yana string deb yana o'z bet eleverdi. Farqi shu. Keyingi savol old enough'ning, ya'ni bu koddagi old enough'ning qiymati ma bek kichik chiqib qoldi ekan. Old enough ma boolean go. Birinchisi true ekan, ikkinchisi false ekan. Buning qiymati nechadan oldi deydi. Gerçi dastlabda banda true deb qo'ygan bo'lsa-mu, ammo keyin uningga yana keyingi qiymat bergan false gechga yana false bo'laverdi. Keyingisi false hisob. Eng keyinda bergan qiymat hisob bo'ldi. Bu ifodaning natijasi nima deydi? Bu boshlang'ishda arifmetiklik hisoblash deb o'tadi boshlang'ich matematikasida. Odatda 4 amalda qo'shash, ilish, ko'paytirish, bo'lishda teng kelib qolsa, avval ko'paytirish va bo'lishni ishlatamiz. Undan keyin qo'shash ishlatamiz. Men tanlash ulgurmadim. Buni 16 to'g'ri. Nimishqa deganda qarsanglar ko'paytirish ma'u ko'paytirish belgisi ma'u bo'lishqo, yanto siziq. Ma yulduz belgisi ko'paytirish. Odatda bu ikkisi kelganda qaysi boshqa shuni ishlatamiz ko'paytirish bilan bo'lishni. 5 ga 4 ni ko'paysa qancha? 20. Uni 3 ga bo'lsak 6,100 deb kesir chiqdi. Lekin bu int, ya'ni butun son bo'lg'achqa, yoki butun son bo'lg'ach 5 4 degan butun son 3 degan 20 degan. Java'da int qanday bo'ldi desangiz butunlik o'tadi. 6,1 deb olmaydi. Agar men double olib qolgan bo'lsa, andan keyin cast qilsak, casting qilsak 6,1 bo'lib, men birinchisi 16,166 to'g'ri chiqdi, lekin men butunlik o'tgachga compiler deyib baqsanglar bo'ldi meni tayyorlagishda. 16 to'g'ri degan gap. Buni men o'zgimdan tanlashqa. Tuvanda to'g'ri javob qaysi deydi?
Yani bu nim to'g'risida ekan sanli casting to'g'risida. Casting degan qo'y qimmat berish, yuqoridan tuvanga, tuvandan yuqori qimmat. Bunun ichida birinchisi to'g'ri. Hamda ma'noni qanday paydalaymiz desanglar, masalan, ikkinchisi qaranglar, mana ko'kka. Bu int bilan int unda cast qilmaymiz. Casting qilishning hojati yo'q. Bu o'xshash miqdorda ikisini. Biz faqat o'xshamaydigan miqdorda olsam casting o'zgaradi. Kichikdan cho'ng bo'lsa avtomatik bo'ldi, cho'ngdan kichik bo'lib qolsa, qimmat bo'lsa, uni biz shunday casting qilamiz. Mana o'xshash. Ma rang nima rang deydigan uyg'urchada. Bildiğinlasını inkaz qilib yozib qo'yinglar. Maşkis xato deymiz. Uchinchisi-chi, buning casting degan bir narsam yo'q, shunaqa. Endi birinchisi haqida ma'vo 80 bilan 100 bu butun son bo'lg'achqa buni bo'lsak, hozir Java'da mang'uz baqsanglar, 80 100 ga bo'lib mang'uzsanglar 0 deb chiqadi. Nimishqa qilsang butunlik tutadi. 0.5 qimmat al. Buni aniq chiqarish uchun qanda average ni aniq chiqarish uchun double ishlatamiz, casting qilamiz. Qaysi logikalik amal emas. Logikalik emas, logical operator deymiz. Logikalik amal. Birinchisi qanday? Hamda nima degan gap, ikkinchisi yoki degan gap, uchinchisi emas degan gap, to'rtinchisi yuzmonlig'an nima uchun demdi? Mushkumonliqdek, shunami? Ma uchi logical operator deymiz. Logikalik amal. Ma emas. Qaysi selishtirma amal. Selishtirma amal degan comparative operator deydi. Selishtirdi o'zaro. Tanglik, tangsizlik o'yingami boshlang'ich matematikasida. Ma'vo degan bayam chiqdi, logical operator deb. Bu comparative operator emas. Shunga ma'vo xato emas. Aylanma nima qildi? Loop. Aylanma nima qildi? Aylandi. Yani ma'vo qanday aylandi demakchi. Bu for loop gen. Nimadan boshlanibdi? 0 dan boshlanibdi. 0 dan boshlangan ekan. Ma birinchisi qarsak 1 dan boshlandi deydi. Ma ma'nolar mashqini shall o'tamiz, chunki men 0 dan boshlandi. Andan keyin kichik degan ekan, ma 50 dan kichik degan ekan, 50 ni o'z ichiga olmaydi deymiz. Şu 50 yetken hemen to'xtaydi loop. Print qilmaydi 50 ni. Shunga 0 dan 49 gacha degan to'g'ri. Bak ishni ko'tak betgan bo'lsa, ekranni besib to'xtatib turib ishlab baqsanglar bo'ldi. Bu kodning natijasi nima? Bayam kod emasa o'xshab qoldi. For loopda ma'vo o'ng tarafdagini ko'rib baxman bo'lishinglar mumkin. Ya'ni qarsak 100 dan boshlandi ma'vo int 100 ga teng bo'lgandan keyin 100 dan boshlandi. Demak ham 100 dan boshlandi deydi. Ana degan 50 dan cho'ng degandan keyin 50 ni o'z ichiga olanda 50 ni o'z ichiga olmaydi. Ya'ni ma'vo 5 kichiklab ma'vo deydi. Ya'ni ko'rsatay. Ma'ning o'zi o'ng tarafdagisi ma'vo decrement, to'ltish. Har bir aylanganda loop 5 ni elibitimiz demakchi. 100 dan 5 ni ilsak 95, 90, 85 shunda aylanib ma'noda eng oxir necha kelgan to'xtaydi? Buning ichida to'g'ri javob yo'q. Chunki bu 100 dan boshlangandan keyin har bir aylanganda 5 dan decrement ozlab ma'noda. Bu azlab 50 dan qayga kelgan to'xtaydi desanglar, 50 dan cho'ng. 50 dan cho'ng 100 dan 5 ni ilib butun ilinib kelgan qaysisi va 55 va. 100 dan 55 gacha besib chiqardi. Tövellab azlab. Ma'vo 55 desa to'g'ri, qag'ini qanda. Buning ichida hech qaysi to'g'ri emas. Men mishani xato kirgizib qo'yibdim. 55 deb kirgizishim kerakdi. Masalan, bilamdo deb qasdan xato javob berib qo'ydim. Keyingisi agar 70 nomer bo'lsa qanday bo'ldi deydi. If statementgina shartlik jumla. If statement. Yani natija
birinchisi natijasi 90, 80, 70 qarablam qanda. Demak, 3-si keladi degan gap bor. Else cho'ng bo'lsa C. Bizning men buni o'zim yetib qoldim. C. Bu bek oson. Agar 75 bo'lib qolgan bo'lsa qanday bo'ldi? Yana C. Chunki 80 dan 70 gacha bo'lgan oraliq qanda C ekan. 81 bo'lib qolsa B. Shartlik jumla. Eng oxirgi savol. Harf bizimki string demekchi. Selishtirishning eng to'g'ri usuli. Buni interviewda bekchiq so'raydi. Bu savol jiq so'raydi. Nima farqi bor degan. To'g'ri usuli. Cheket yoki dot equals. Bu to'g'ri. Endi masalan, mening bu MD olib qolibdi, buni selishtirib olmaymiz. Bu degan logical operator. Mavo mesela ma tanglik mavo tırnaq ichida deb qo'yibdi. Mesela ma blue bilan ma qo'sh tanglik bilan ma'ning qanday farqi bor degan chaqda. Odatda masalan biz ikki string qurib, string 1 Uyghur aytdi, ana degan string ikkinchisiga Uyghur aytdi deb qilib tanglik qilsak, amaliyotda ikisi true bo'lib chiqdi, to'g'ri chiqdi. Ammo biz string wrapper class altida string ismi mesela string name equals to new string tırnaq ana degan Uyghur IT degan chaqda a vaqtda tang chiqmaydi. Chunki dastlabki birinchi ikkinchisida buning adresi, ya'ni string pool deydi. Shu arab tizimsiniki ham ko'lchiki deb desak bo'ldi. Ashunga Java'ning ichida yadrosida ikkisining adresi o'xshash chiqdi. Ammo 3-xilavolda o'xshash chiqmag'achqa buning to'g'ri usulda har qitim ikki string solishtirganda dot equals ishlatganimiz yaxshiroq. Shuning bilan sınaq mishagicha o'zinglarmada dangsa baqsanglar bo'ldi. Yeni o'rganayotganlar uchun. Men yana qayta deb qo'ysam, bu Java developerlar uchun hammasiga men. Mana bu o'zi yolg'iz saylamda birinchi bo'lish deydi. O'rganinglar qarindoshlar.